Hammaga assalomu alaykum azizlar. Biz O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri xonasidamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Juda ham xursandmiz. Rahmat. Yangi lavozim muborak. Rahmat. O'ylaymizki, bu lavozimda turib juda ko'p o'zgarishlar qilasiz va sohani chin ma'noda o'zgartira olasiz degan umiddamiz. Bir nechta savollarimiz bor. Demak, bugun biz xonanda Ozodbek Nazarbekov emas, Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov bilan suhbat qilamiz. Menimcha bu suhbat vazir bo'lganingizdan keyingi birinchi suhbat sanaladi. To'g'ri. Qaysidir ma'noda rahmat. Atrofni o'zgartirishingiz uchun avvalo o'zingiz o'zgarishingiz kerak. Halollik vaksinasini o'zingizda sinab ko'rdingizmi? Endi bu eng avvalo o'zimga ham taalluqli gap. Halollik vaksinasi inson o'lguncha emlanib turish kerak bo'lgan vaksina. Bu chunki manfiy kuchlar ham hayotda ko'p. Shuning uchun odam doimiy bu poklanib turish, xuddi odam yuvinadi-ku barib har kuni. Xohlasang, xohlamasang yuvinasan. Chunki yuvinmagan odam o'zini qanaqa his qiladi? Xuddi shunaqa halollik vaksinasi ham doimiy odam o'zini emlab yurish kerak bo'ladigan vaksina. Rahmat. Vazir sifatida qanday his qilyapsiz o'zingizni? Charm o'rindiq nechta rahbar ko'rdi va ko'raveradi bundan buyog'iga ham. Siz vazifangiz davomida oldingizga eng katta qanday maqsadni qo'ydingiz? Oldimga qo'ygan eng katta maqsad bugungi kunda o'sha jamiyatni madaniy salohiyatini shakllantirish. Deydigan bo'lsak, Madaniyat vazirligining vazifasi mana nazarimda o'zining vazifasidan biroz chalg'ib qolganga o'xshaydi. Ya'ni qaysiki faqat tadbirlar, konsertlar, tomoshalar tashkil qiluvchi bir tizim sifatida shakllanib qolgan. Xodimlar ham shu fikrga rozi bo'lib qolgan va jamiyat ham mana shu tasavvurda. Demak, eng avvalo madaniyat xodimlarini profilaktika, ya'ni aynan mana shu halollik vaksinasi bilan emlash va ularni lokomotiv tizimga aylantirish, umuman madaniyat vazirligini lokomotiv tizimga aylantirish, ya'ni jamiyatni eng yetakchi tizimi bo'lishi shart. Mana shunaqa bo'lishi ham kerak, chunki haqiqatda ham jamiyatimizni madaniy salohiyatini shakllantirish g'oyamiz bo'ladigan bo'lsa, avvalo uni o'zimizdan boshlashimiz kerak. O'zimiz jamiyatni eng madaniyatli, eng yuqori qatlamiga aylana olishimiz kerak. Shundagina jamiyat bizga ergashadi, shundagina jamiyat bizni so'zlarimizni, umuman bizni islohotimizni qabul qiladi. Rahmat. Vazir bo'lish oson emas, yomon ham emas. Bir ajoyib hikmatning muqobili bor. Madaniyat vaziri bo'lishni istamagan xonanda, xonanda emas. Rostini ayting, orzularingiz cho'qqisida vazir bo'lish edimi? Orzularingiz cho'qqisida ko'ringanmi vazir bo'lish? Hech qachon bo'lmagan. Lekin intilgansiz. Intilmaganman. Nima deb o'ylaysiz, bu hodisa qanday jarayon, bu jarayon qanday sodir bo'ldi? Eng avvalo bu eng avvalo bu yurt egasini ishonchi va mana shu bugungi jamiyatda aynan muhtaram prezidentimizni atroflarida qanot bo'lish mas'uliyati mani bu yerga olib keldiki, eng avvalo u inson menga ishonganlari va bugungi kunda o'sha bir yeng shimarib o'z xalqini taraqqiyot sari olib chiqishga uxlamasdan tunlarini bedor o'tkazib mashaqqat bilan mehnat qilayotgan insonni yonlarida turib, u kishiga ko'makchi bo'lib, qaysidir bitta sohani, hech bo'lmasam bitta sohani bir isloh qilishda agar men ko'makchi bo'la olsam, bu eng avvalo agar mana shunga munosib deb topilganim birinchidan, ikkinchidan haqiqatda bugun yuksalish davrida, umuman uyg'onish davrida deymiz. Mana shu davrda haqiqatda bugun o'sha yukni tortish ma'nosida buni bir mas'uliyat, burch deb qabul qilganligim uchun keldim. Tushunarli, rahmat.
o'ylaymizki, parvozingiz juda xayrli va uzoq bo'ladi. Sizni eshitmaydigan, mensimaydigan hofizlar ham topiladi. Ularni qanday yo'lga solmoqchisiz? Mana shu soha rivoji uchun. Men bu yerda bilasizmi, shaxslar bilan ishlash niyatim yo'q. Men alohida obyektlar bilan ishlash niyatim yo'q. Bu yerda o'sha bitta jamiyat bilan yoki ya'ni kim madaniyat xodimlarini shakllantirish orqali mana shu sohada bugun davlat oldida o'z zimmasiga mas'uliyat olgan madaniyat sohasini rivojlantirish va ijrochilar deylik, mana shu sohani isloh qilishdagi ijrochilarni o'zgartira olsam, mana shunga kuchim yetsa agar, demak jamiyatga biz ta'sir o'tkaza olamiz. A jamiyat orasida esa o'sha siz aytgan shaxslar mavjud. Ular albatta o'z ulushlarini oladi shu vaksinadan. Tushunarli, demak halollik vaksinasi hamma uchun va hammaga yetadi demoqchisiz. Albatta. Davom etamiz. Xonanda Ozodbekni o'zingiz ham sog'inasizmi? Mana juda ko'plab muxlislar sog'inadi. Ajoyib savol bo'ldi. Hatto o'zimni sog'inaman. Sog'inasiz. O'sha o'zimni sog'inaman. O'sha o'zingiz. O'sha paytlar. Albatta, ko'z oldimga keladi, hatto xumor qiladi. Muxlislar davrasi, olqishlar, gullar. Bu kimga yoqmaydi, albatta. Men uchun faqat va faqat bir narsa agar men uchun bir doim o'ziga tortib turadigan, doim bir qanaqadir bir qalbimni o'rtab turadigan bir narsa, xuddi mana sevgilisiga yetisha olmayotgan oshiqdek o'zimni tasavvur qilaman shu holatda. Rahmat sizga. Yashil bo'yin bog' juda chiroyli tanlangan. Umuman endi mana oldin masalan image makerlar imijingiz bo'yicha ishlashi mumkin. Hozir kim ishlaydi? Keyin ishingiz borasida. Yo'q, hozir o'zi ertalab nima topsak shuni kiyib chiqib ketamiz. Hozir unaqa alohida soatlab oynani oldida turishga vaqt ham yo'q, unga imkoniyat ham yo'q. Shu endi nima deydi bizni anamizda shu protokolni kiyim mana shu kostyum galstuk bo'lish kerak. Tushunarli. Oldingidan ko'ra ko'proq hozir sizga ko'p bo'yinbog' kerak. Ularni soni oshgan shey. Bilasizmi taxminan? Oshgan albatta. Hozir ilgari ham sal shikoyat qilib yurardim o'zim mana shu erkin kiyimda yura olmayman. Doim mana shunaqa rasmiy kiyimlarda yurishim kerak. Lekin do o'ylasam o'sha paytda yura olgan ekanman. Erkin kiyim kiyib yura olgan ekanman. Rosa yurgan ekanman. Mana hozir deyarli uyqudan ko'z ochilishi bilan rasmiy kiyim, to uxlaguncha yana rasmiy kiyim. Tushunarli, rahmat. Sir bo'lmasa, uyingizdan nima olib keldingiz xonangizga? Har doim bo'lishini istab. Xo'sh. Aynan mana shu. Har doim bo'lishini istab, xonamga unaqa bir narsani eslatib turadigan narsa emas-ku. Bir muxlisim sovg'a qilgan kichkinagina portret bor, u yerda onamning rasmlari bor. Mana shu rasmni ro'paramga qo'yib olganman. Birinchi shu vazir bo'lib tayinlanib, birinchi mana shu xonaga kirganimda bolalar jihozlarni joylashtirib, men to'g'risi vaqtim bo'lmadi kelishga, kelsam jihozlarni joylashtirishgan ekan. O'sha rasmni o'zim olib kelganim, shuni qo'ydimda. Agar adashmasam, bir yarim soat shu suratga termilib, onam bilan gaplashdim. Umuman bugungi mana shu endi kim biladi, bu mas'uliyat men uchun, lekin onam uchun bu sharaf bo'lgan bo'lardi. Rahmat sizga. Otangiz ham keldimi bu xonaga? Otam keldilar. Duolar, duolarni oldilar. Bag'ringiz to'lib. Siz aytgan charm o'rindiqqa o'tkazib, ularni rasmga oldim. Aytdimki, bu joy asl sizniki. O'sha hattoki bir ko'nglimdan o'tdi bir o'sha rasmni qo'yib, bu o'rindiq men uchun mas'uliyat, otam uchun, ya'ni siz uchun bu sharaf,
otajon men uchun mas'uliyat deb yozib qo'yga ham keldi keyin yani qo'ymaylik kim qanaqa qabul qiladi bundan vaqti kelib qo'yarsiz balkim inshaalloh bu yerda qadrli yana nima bor Buxor aka siz uchun sizga tegishli bo'lgan menga tegishli bo'lgan bu xonada to'g'risi o'sha suratdan boshqa men uchun qadrli narsa yo'q tushunarli rahmat sizga balkim siz sanamassiz o'zingizni kimgadir dushman lekin sizni o'ziga dushman deb bilganlar ham bo'lgan ulardan bizning ham xabarimiz bor ularni kechira oldingizmi yoki ularni o'zingizga yaqin qila oldingizmi qanday munosabatni yo'lga sola oldingizmi ular bilan bilasizmi men o'zi hech kimdan kek saqlamaganman hech qachon har qanaqa ziyon ko'rganimda ham har qanaqa yomonliklar ko'rganimda ham lekin u odamlardan ulardan hech qachon kek saqlamaganman lekin mani bir hayotda bir prinsipim bor ekan mana shu prinsipni bugun o'zimda shunaqa prinsip bor ekanligini birinchi marta mana vazir bo'lganimdan keyin uni tushunib yetib his qildim u ham qaysi desa man yomon odamlarni tarbiyalashga o'lgunimcha harakat qilar ekanman shuni tushunib yetdim chunki mana odatda ko'p rahbarlar almashgandan keyin birdan ertasidan xodimlarni almashtirish ishlari amalga oshiriladi lekin manda mana shu sohada ham shu xodimlarni hammasini yiqqanimda gaplashib aytdimki hammamiz o'zimdan tortib hammamiz tarbiyalanamiz va o'sha to'g'ri halol ishlash prinsiplarini oldimizga vazifa deb qo'yamiz agar o'sha prinsiplar kimgadir og'irlik qilsa kimgadir deylik u prinsipni qabul qilmasagina chora ko'rishi mumkin lekin o'tgan 23 yanvardan u yoqdagi sizlarni faoliyatinglar uchun dedim men shaxsan amnistiya e'lon qilaman dedim lekin bundan buyog'iga o'zgarish sharti bilan tushunarli bag'ri kengsiz bag'ri keng bo'lish qiyinmi men uchun juda oson eng to'g'ri yo'l deb o'ylayman qanday erishish mumkin bag'ri kenglikka bugun muammo hasad kuchli odamlarni ko'rolmaslik kuchli odamlarni yutuqlarini hazm qilish kuchli hazm qilolmaslik kuchli bir so'z bilan aytsa bu taqdirga iymon keltirmaslikdan bo'ladi agar taqdirga ishongan odam taqdirga 100% ishongan odam buni oson qabul qiladi men taqdirga 100% ishonaman hasadni yengish uchun qanday maslahat berasiz oson yo'li nima taqdirga ishonish agar taqdirga 100% ishonsangiz demak o'sha kimdir sizga yomonlik qilishi taqdirda bor edi va uni qildi u shunchaki ishtirokchi o'sha aziyat shu odam tomonidan ko'rilgan aziyat sizni peshoningizda bor edi demak taqdirda bor edi bu narsa endi lekin shu odamlarga yana yaxshilik qilish yoki umuman qayta qayta yaxshilik qilish ayrim odam bitta yaxshilik qilganingizda birdan o'zgarib o'zini tutib oladi ayrim odam 10 marta yaxshilik qilsangiz keyin o'zgaradi endi odammizku odam inson mani nazarimda juda ulug' juda aziz bo'lgan zot yer yuzida butun mavjudot maxluqotlarning ichida eng azizi shunaqa ekan mayli endi kimlardir bir hayvondan ziyon ko'rsa ham kechiryapti kimlardir masalan bir nima bir it tishlagan yo mushuk tirnasa ham shuni birpas shundan qasos olish bir o'ti yonmaydiku qalbida inson undan azizku inson agar insondan ziyon ko'rgan bo'lsang demak nima uchun uni kechirmaslik kerak nima uchun uni tarbiyalamaslik yoki uni to'g'ri yo'lga
o'tishiga harakat qilish yoki o'shani kutish va uni natijasidan rohat topish. Shu ham menimcha kim biladi endi bunaqa odamlar ko'p deb o'ylayman. Madaniyat vaziri bo'lganingizni eshitib juda ko'pchilik xursand bo'ldi. Buni bildirishda bildirmaganlar ham bor. Bu yangilik bu yangilikni qabul qila olmaganlar bo'ldimi san'atkorlar orasida? Bildingizmi yo sezdirishdimi, bildirishdimi? Yo'q. Men sezmadim. Hech kimga bildirgani ham yo'q, men sezmadim. Endi nima deydi-ano, internetda urchigan gap-so'zlar, kommentariyalarda urchayotgan gap-so'zlar, endi ularni ichida san'atkorlar bormi yo'qmi, men aniq bilmayman. Lekin shuni aytib qo'yishim kerakki, san'atkorlar madaniyat degani faqat san'atkorlar degani emas. Bu madaniyat undan ancha yuqori. Umuman madaniyat vazirligi faqat san'atkorlar bilangina o'ralashib qolganining o'zi bu eng katta xato bo'lgan. Shuning uchun bugungi kunda mana bugungi mashhur jurnalist, blogerlar bilan bo'lgan suhbatda ham deyarli san'atkorlar haqida so'z ochilgan edi. Undan yuqoriroq masalalar, undan ulug'roq mavzular o'rtaga chiqdi. Shuning uchun san'atkorlarni bu masalaga qanaqa e'tibor berishi yoki qanaqa baho berishi shaxsan men uchun juda katta katta masala emas. Endi lekin keyingi savolim san'atkorlar bilan bog'liq. Sherali Jo'rayev tabrikladimi sizni? Sherali Jo'rayev to'g'risi o'sha kuni menga qo'ng'iroq qilgan ekanda men ko'tara olmay qoldim. Keyin bog'lana olmay qoldik. Sherali Jo'rayev lekin bir qaysidir intervyularida shu tabriklab xursand bo'lganliklarini va ijobiy fikrlar qoldirganlarini o'qidim. Farruh Zokirovchi. Farruh Zokirov tabrikladilar. Qo'ng'iroq qilib tabrikladilar. U paytda Moskvada ekanda, Moskvadan qo'ng'iroq qildilar. Qo'ng'iroq qildi. Shunday. Agar maslahat olish joiz bo'lsa, Yulduz Usmonovadan qanday maslahat olgan bo'lardingiz? Xo'sh. Men umuman ustoz san'atkorlardan hammasidan 100% maslahat olaman. Har doim maslahat olaman. Nafaqat ular, balki yoshlardan umuman mana bugungi o'sha uchrashuv ham o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Maslahat bo'ldi bu yerda. Ilgari surilgan g'oya shu bo'ldiki, o'sha maslahat, ya'ni ko'mak, ya'ni o'sha yo'l ko'rsatish, ya'ni qayerda biz xato qilishimiz mumkin yo qayerlarda xato qildik shu kungacha. Umuman mana shuna boralarda agar shu madaniyat sohasida kattami kichikmi kim bo'lishidan qat'iy nazar, endi u katta ustozlardan-ku, kerak bo'lsa so'rab, maslahat so'rab, albatta ish tutish, menimcha 7 o'lchab bir kesish, menimcha xatodan xoli ish bo'lmaydi. O'ylaymanki, Yulduz Usmonova men maslahatga muhtoj bo'lgan paytimda labbay deb birinchilardan bo'lib yonimda turadigan insonlardan biri. Minnatdorchilik bildiramiz eksklyuziv suhbat uchun. Biz yana suhbatlashamiz. Ishingizda faqat yaxshilik bo'lsin va buni biz birinchi kundan da his qildik. Mana shu lavozimga tayinlangan kuningizdan da bu sezildi. Xabarni o'zi juda ko'pchilik qalblarga xush yoqdi, chunki albatta qalbida yaxshiligi bor insondan yaxshilik kutiladi. Biz buni muhimi sezyapmiz va sohani o'zgartira olasak umiddamiz. Boyatingiz yurtboshimiz ishonchini sezaman dedingiz. Mana shu borada yurtboshimiz ishonchini sezgan holatda, xalqning demak mehrini va ishonchini sezgan holatda siz sohani ancha o'zgartirasiz va qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Yutuqlarni kutib qolamiz. Birgalashib qolamiz. Rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat.